Toshkentning Lokomotiv klubi bosh murabbiyi jamoaga ispaniyalik yarim himoyachi olib kelmoqchi. Shomurodov Atalantaga qarshi necha bal qo'lga kiritdi? Shu va boshqa yangiliklar bilan siz Eurosport futbol kanalidasiz. Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing, video so'ngida fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Qani tayyor bo'lsangiz videoni boshladik. Joriy yilning 18-dan 22-yanvar kunlari Toshkent shahrida joylashgan Respublika Oliy sport mahorat maktabida FIFA'ning Elite Youth o'quv seminari bo'lib o'tmoqda. Ushbu seminarda respublikamizning barcha hududlaridan kelgan 30 nafar murabbiylar qatnashmoqda. FIFA'ning Elite Youth dasturi bolalar va o'smirlarni professional futbolchi darajasiga tayyorlashni nazarda tutadi. Shu sababli mazkur o'quv seminariga tajribali va malakali bolalar o'smirlar futbol murabbiylari jalb qilingan. Ushbu kursni FIFA instruktori Islom Ahmedov olib bormoqda va unga Yuri Arslanov assistentlik qilmoqda. Koordinator Umid Xatamov. AGMK o'tgan yillari mobaynida Metallurg sharafini himoya qilgan himoyachi Abbos Otaxonov bilan shartnoma imzoladi. Mustahkam va ishonchli harakatlari bilan mudofa chizig'ida qo'rg'onga aylanadigan Otaxonov endilikda konchilar libosida AGMK shanini himoya qiladi. Abbos Otaxonov erkent agent sifatida olmaliqliklar bilan 1 yillik bitimga imzo chekdi. Abbos Otaxonov 1995 yili 25 avgust kuni Farg'ona viloyatida tavallud topgan. Paxtakor akademiyasi tarbiyalanuvchisi hisoblangan Abbos Otaxonov 2015 yildan e'tiboran katta futbolda. Futbolchi 2016 yilgi mavsumni Sherlar safida o'tkazib, 10 o'yinda maydonga tushgan. 2017 yilgi mavsumda esa Otaxonov Navbahor safida elitada 17 bellashuv o'tkazib, bitta gol urishga muvaffaq bo'ldi. 2018 yildan e'tiboran ketma-ket 3 mavsumni Metallurg safida o'tkazgan. Abbos Otaxonov jami 78 o'yinda maydonga tushib, 3 bor gol urishga muvaffaq bo'ldi. Otaxonov 6 yillik faoliyati davomida barcha musobaqalarda jami 117 o'yinda maydonga tushib, 4 gol urishga muvaffaq bo'ldi. Abbos Otaxonov shuningdek O'zbekiston yoshlar terma jamoasi safida 2018 yilgi Xitoyda o'tgan yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionati g'olibi hisoblanadi. Hamyurtimiz Shahzod Ubaydullayev Shaxtyorning Birlashgan Arab Amirliklaridagi yig'ini uchun qaydnomaga kiritildi va bugun Dubay shahriga jo'nab ketdi. Ushbu yig'in davomida Shaxtyor quyidagi raqiblar bilan o'rtoqlik nazorat uchrashuvlarini o'tkazadi. 21 yanvar kuni Dinamo Kiyevga qarshi, 24 yanvar kuni Zenitga qarshi, 26 yanvar kuni Livaga qarshi, 27 yanvar kuni Krasnodarga qarshi, 31 yanvar kuni Rigaga qarshi va 6 fevral kuni Spartak takka qarshi so'nggi o'yinni o'tkazadi. Toshkentning Lokomotiv klubi bosh direktori o'rinbosari Tulabek Akramov jamoa liboslaridagi reklamalardan katta foyda ko'rishini ma'lum qildi. Bu mavsum ham 1,5 milliard so'mga klub libosidagi 3 joyni sotdik. Kelayotgan mavsumda formamizga OFB, Uztelekom va Dries Village yozuvlari tushiriladi, dedi Akramov o'zining Twitter'dagi sahifasida. Ilgariroq Akramov Sports o'z saytiga bergan intervyusida portugaliyalik Mikel Sikera Lokomotivga olib kelish oson bo'lmaganini aytib o'tgan edi. Shu o'rinda yana bir xabarni aytib o'tishimiz lozim. Lokomotiv bosh murabbiyi ispaniyalik Mikel Sikera jamoaga ispaniyalik markaziy himoyachini olib kelishligini ma'lum qildi. Hozircha bu kimligi noma'lum. Italiya A seriyasining 18-chi turida o'rin olgan uchrashuvda Atalanta Genoa uchrashuvida jamoalar nursiz durangga imzo chekdi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodov maydonda dastlabki daqiqalardan harakat qilishni boshladi va o'yin yakuniga qadar zaxirada olinmadi. Statistika bilan shug'ullanuvchi voscore.com portali hamyurtimizni 6.4 balga loyiq ko'rdi. Bu natija bo'yicha legionerimiz jamoadoshlari orasida 9-chi o'rinni egalladi. Genoa turnir jadvalidagi o'rnini ancha yaxshilab oldi. Hozirda Kaleri jamoasi 18-chi turni o'tkazgani yo'q. O'tkazgani taqdirda ham katta ehtimol bilan mag'lubiyatga uchraydi, chunki raqib Milan. Genoa keyingi turda jadvaldagi qo'shnisi bo'lgan Kalerini o'z maydonida mehmon qiladi. Aziz do'stlar, agar siz bu o'yinni jonli efirda ko'rishni istasangiz, Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Telegram kanalimiz ssilkasi kommentariyada bo'ladi. Aziz do'stlar, bugungi yangiliklarim shulardan iborat edi. Kanalimizdan uzoqlashmang, kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosishni unutmang. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.